Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun e'tiboringizga O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Mirziyoyevning to'ng'ich qizi Saida Mirziyoyeva haqida ma'lumotlarni berib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin eslatib o'tmoqchiman, agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni va albatta like yoki dislike bosishni unutmang. Mirziyoyeva Saida Shavkatovna davlat va jamoat arbobi, O'zbekiston milliy mass-mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi Vasiliy kengashi raisining o'rinbosari. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi direktor o'rinbosari. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning to'ng'ich qizi. Saida 1994 yil 4-noyabr kuni Farg'ona viloyati Qo'qon shahrida o'zbek davlat siyosatchisi Shavkat Mirziyoyev va Ziroatxon Mirziyoyevlar oilasida tug'ilgan. Saida Mirziyoyevaning singlisi Shahnoza Mirziyoyeva va ukasi Mir Alisher Mirziyoyev. O'zbekiston Respublikasi Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetining xalqaro huquq bo'yicha bakalavr darajasiga ega. 2008 yilda Toshkent davlat yuridik universitetida huquqshunoslik magistri ilmiy darajasini olgan. 2010 yilda Lomonosov nomidagi Moskva davlat universitetining iqtisod yo'nalishida ikkinchi mutaxassislik bo'yicha magistrlik diplomini qo'lga kiritgan. 2010 yildan hozirgi kunga qadar strategiya nazariyasi qoidalari asosida milliy, mintaqaviy va ma'lum sohaga oid strategiyalarni ishlab chiqish va joriy etish jabhasida o'zining ilmiy tadqiqot ishlarini olib bormoqda. 2018 yildan shu kunga qadar O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruvi akademiyasi tadqiqotchisi va Lomonosov nomidagi Moskva davlat universitetining strategik tadqiqotlar markazida ilmiy xodim sifatida faoliyat yuritadi. Ijtimoiy iqtisodiy jarayonlarni rejalashtirishda mahalliy tajriba va jahon amaliyotini tahlil qilish, global va milliy trendlarni davlat va mintaqaviy strategiyalarga ta'sirini baholash, shuningdek, qisqa, o'rta va uzoq muddatga mo'ljallangan ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish milliy strategiyalarini shakllantirish, takomillashtirishga bag'ishlangan bir qator ilmiy nashrlar muallifi hisoblanadi. Saida Mirziyoyeva 2019 yil 12 apreldan 2020 yil 29 yanvarigacha O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi direktor o'rinbosari lavozimida ishlagan. PR markaz faoliyatini muvofiqlashtirish, davlat va boshqaruv organlarida oshkoralikni ta'minlash masalalarini nazorat qilish bilan shug'ullangan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 5 tashabbusi doirasidagi loyihalarni amalga oshirdi. Agentlik bilan so'z erkinligi sohasida ish olib borayotgan xalqaro tuzilmalar o'rtasidagi aloqa o'rnatish bo'yicha faol ish olib bordi. O'zbekistonda ommaviy axborot vositalarini rivojlantirish masalalari bo'yicha bir qator davlatlarga delegatsiyalar tarkibida tashrif buyurdi. Saida Mirziyoyeva oilali, turmush o'rtog'i Oybek Tursunov, 3 nafar farzandi bor. O'g'li Nuromon va qizi Saodatxon, o'g'li Shavkatjon. Sizlar bilan Media Olam kanalidan Muxlisa Ubaydullayeva bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizlarga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat deb qolamiz.